Assalomu alaykum. Ha, o'zbegimmi? Negativchilari. Komment yozinglar, sizlarni sog'inib ketdim, guruhdagilar, hammaga salom. Qalaysizlar? Hormilar. Qani mana negativlarim. Komment yozinglar, men sizlarni kutyapman. Voy, komment yozolmayapsizlarmi? Rosa qiynalayotgan dursizlar. O'zim onanib keting. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Negativchilar, haterlar. Joningiz sog' bo'lsin. Sizlarga ham insof bersin. Voy. Mazzade. Shahar tinch. Sokin shahar. Mazzade, mazzade, yoqadi-de, tog'larga qarab, manzara zo'r-de, zo'r-de manzara, qushlar sayrashib, tog'lar, mazzade. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kelib turinglar, kommentariyadan yozib turinglar.